Bayramona kullarning zamirida xalq qahramonlarining, vatan o'g'lonlarining fidoiliklari mujassam. Ular ko'rsatgan jasoratlarni xalq hech qachon unutmaydi. 2005-yil Andijonda o'z xizmat burchini bajarish davrida dushman o'qiga ko'ksini qalqon qilgan Ixtiyorjon Toshmatovni quroldosh do'stlari yodga oldi. Uning oilasi holidan xabar olindi. Vatan uchun jon fido qilish lazzatli va faxrlidir degan edi mashhur adiblardan biri. Andijon tumanida tug'ilgan Ixtiyorjon Toshmatov ham ana shunday vatan uchun jonini fido qilgan mart o'g'lonlardan biri edi. U tinchligimizga rahna solmoqchi bo'lganlarga qarshi kurashib, mardonavor halok bo'lgan. Vatanparvarlik oyi doirasida uning hamkasblari, quroldosh do'stlari, oila a'zolarining holidan xabar oldilar. Men shunday mart va jasur odamning farzand ekanligimdan juda ham faxrlanaman. Hozirda men Ichki ishlar vazirligining akademik litseyida tahsil olaman. Kelgusida dadamga o'xshagan mard, jasur, vatanning o'g'loni bo'lishga harakat qilaman. Ixtiyorjon Toshmatov ayni yoshlik onlarini hududdagi 13-chi maktabda tahsil olish bilan o'tkazgan. Uning porloq xotirasiga atab hamkasblari, jamoat xavfsizlik xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi tomonidan muassasada yuksak jasorat sohibining portreti o'rnatildi. Hamkasblari u o'qigan maktab binosi va sinfxonalarida bo'ldilar. Sardorbek Otajonov, Fotkirbek O'zganov, yoshlar.